Atrofimizda shunday talabalar borki, ular juda aqlli, odobli, hammaga namuna bo'la oladigan. Ha, o'tirishlaringdan. Va bu turdagi talabalar o'qishni qizil diplom bilan tugatib, yaxshi joyda, yaxshi ishlab, o'zidan ko'plab yaxshiliklar qoldirib, yaxshi chol bo'lib va oxirida ha, bunday odamni hayoti unchalik ham qiziq emas, to'g'rimi? Lekin shunday talabalar borki, ular insoniyatga miya, aql, farosat tarqatilayotganda uxlab qolishgan. Bizni serial esa aynan mana shunday talabalar haqida. Qattinosi bu o'zimizga yaxshi edi. Ya? Hamma xonangizga kirlaring. O'zimanda birinchi kurslar qo'rqadi xolos. Mana siz bilan tanishganimdan xursandman. Men ham xursandman, rahmat. Chochi zo'r ekan, nima ish qilas? Mamma, asosan karslarga havas qilaman. Vau, siz ham armiymisiz? Da, armiyman. Menga karslardan, ayniqsa BTS'dan jimi yoqadi sizgacha. Menga BTS'dan asosan pochta keladi. Hazil, menga BTS'dan Ilhom Farmonov yoqadi. Konsertiga tushganman 3 yoshligimda. Men ham tushganman. Yo'g'i, rostdan. Meni ko'rganmisiz, gulab chiqaman ulaga. Ko'rganmisiz? Yo'q. Oshna, kuratorimiz guruhga ochgan ekanda, nega kirib yozmaysiz? Bo'la, men odamlar har xilcha guruhga qo'shib tashagan. Ayollar ishki kiyimlari, sevgi va qasos. Uchinchisiga o'lamiz hozir. Kelinlikka tayyorlanamiz. Asablarimiz uzilib ketadi, borki, o'zim samarqandlikman, to'g'rimi? Buxoro taksiga nima bor? Namanganliklar degan guruhga nima bor? Xorazm guruchlariga nima bor? Hammasini blokka tiqib tashaganman. Telefonimda bitta ham guruh bilan kanal yo'q. Mana. Ya. Oxirini o'chirmabman-ku. Ya, aka, ikkalamiz bitta kursda o'qirganmiz-ku. Ayo-yo, unaqa bo'lishi mumkin emas. Balki. Ye do'stim. Miksa kasmi? Miksa kimi? Ha? Tushni bitta kursda o'qirganmiz unda do'stim. Radnoyim, chirt-chirt chaksi. Ha, yuringda yaqinda tanishamiz. Ha? Bo'l. Nima bu? Paxta. Ne ko'tarib olding? Hozirda bu paxtani men ko'taraman. Kelajakda bu paxta meni ko'taradi. Demaysan, kelajakda poraxo'r bo'lasan. Da, shunaqa desa ham bo'ladi. Shunaqa. Ishinchisi o'tarsan tepaga, yordamlashib o'raman. Alam qiladigani, bir kun kelib mashmaddohlarga lavozim degadi. Menga o'xshagan odamlar bo'lsa, ishi tushib shularni oldiga boradi. Eng qizig'i keyin biz ularga paxta qo'yamizmi? Bilat shunaqalarni. Boru. Ha, okey, nima bo'ldi? Semizlik sal qiynayapti-da. Yordam kerak emasmi? Ha, mayli. Bo'ldi, yuring. Voy, qo'lingizga narsalarni qarang. Odam sal kamroq ish kerak-di. Chiroyli tur. Nima qilib turishimga? Hoppa. Yo'q. Serialimiz aslo yomon qizlar haqida emas. Ha, endi bitta guruhda bitta shunaqa qiz bo'lish kerak-ku.
Serialda 2-3 marta ko'rinish beradi. Boshqa bu qizni qaytib ko'rmaysiz. Inshaalloh. Mayqara, nima bo'lsa ham bizani kursda o'qisaydan shu qiz. Rosa cho'llabsan-u, ha? Gapirma. Bo'la. O'qishga maqsad topdim. Ish qilib bizani kursda o'qisin de. Doim shunaqa. Bo'la, men hojatga ketdim. Hurmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tiringlar, rahmat. O'tiring, rahmat. Voy, qanday chiroyli silaya. Formada hamma kelgan, voy ko'z tegmasin. Xo'p, hurmatli talabalar, men sizlarni hammalarni talaba bo'lganingizlar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Endi ustozingiz sifatida o'zimni birikta maslahatlarimni bersam degandim. Birinchi o'rinda ushlagan joyingizni mahkam tutadigan, oddiy qilib aytadigan bo'lsak, shu stress talabalar bo'lishingizni tilayman. Hurmatli bolalar, yomon xulq-atvoringizni uyga tashlab kelishingizni iltimos qilib qolardim. Da. Ustoz to'g'ri aytdi. Insta chaki bo'lmaydi. Uyda chakish kerak. Bo'lmasa hamma stress qilib tashlaydi. To'g'rimi? To'g'ri kanishni. Qizlar jon, xulqingizlar ham chiroyligiga o'xshagan, nafosatli, go'zal bo'lsin. Va eng asosiysi, kelajakda poraxo'r, paxtakor emas, balki xalqqa foydasi tegadigan kadr bo'lib yetishishingizni tilakdoshiman, hurmatli arxeologlar. Bu ustozga gulam shartmasakan? Kelinglar, sizlarni ham charchatmagan holda hozir tanishib olamiz. Keling, siz o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum, men ismim Jafar, 2005-yilman. Nima sababdan bu sohaga topshirgansiz? Qiziqish. Qiziqib? Qiziqasizmi bu sohaga? Uydagilarim qiziqqani uchun topshirganman. Majburlashgan. Mayli. Ha, bo'pti, chalg'imagan holda kelinglar, mashq qatoridan boshlaymiz. Bitta-bitta o'zingizni tanishtirib o'tinglar. Ismim Zebo, yoshim 19 da. Yunusoboddanman. Bu institutga oyim tavsiya qilganlari uchun topshirganman. Yaxshi, sizchi? Men ismim Gambit. Ismim Madam qo'yganlar. Juda ham yaxshi. Bu institutga topshirishimdan maqsad yetukka adil bo'lish. Oho. Men ismim Sherxon, men starsa bo'lmoqchiman. Men ismim Shodiyor, yumshoq D bilan yoziladi. Ha, yaxshi. 4 ta 5 ta institutga topshirdim, shu institutga kiribman, hozir bildim. Arxitektor bo'lar ekanmiz. A? Ha, arxeolog bo'lar ekanmiz. Men ismim Bobur. Yoshligimdan sport bilan shug'ullanib kelganman. Shuning uchun arxeologiya institutiga topshirdim. Yaxshi, barakalla. Muammolar bo'lsa bemalol telefon qo'yinglar, o'chuv bo'ladi. Men ismim Rayhona. Shu institutga o'rtog'im Sabina topshirgani uchun men ham qiziqib topshirganman. Men ismim Sabina. Shu o'rtog'im Rayhona topshirgani uchun topshirganman. Ismim Guli. Shu institut yigitim uyiga yaqin bo'lgani uchun topshirganman. Ismim Adolat, qaror topadi degan umiddaman. Xo'p, hurmatli talabalar, yana bir bor sizlar bilan tanishganimdan xursandman. Keyingi darsingizlar 3-6 auditoriyada bo'ladi. Eslab qolinglar, xo'p? Qolganingizlar sekin o'zingizni bafurji tanishib olasizlar, xo'p? Xayr. Bo'la, shevangizdan bildim, siz ham biz tarafdanmi deyman? Toshkentlikman men ham. O'o, zimlaga kelganmiz-da. Qayerda turasiz? Menmi? Shu g'ishli domlada? Ya, yaqin ekan, men ham shu yerda turaman. Bo'la-bo'la o'ynaymiz, hech kimga yo'l bermaymiz. Yaqinim. Cho'ti guruhda qizlagam-a? Menga qizlar qizmas. Mana bitta xotinim, ikkita bolam bor. Lekin rosa qizlagam ekan-da. Muncha bachkanasiz. Rahmat. Bo'la. To'g'risini aytsam, kvartira topolmadim. Ayo'g'i. Kvartira bor, faqat bitta shart bor-da. Qanaqa shart? Uyda toza ozoda saqlash kerak. Mayli, mayli, rasm bormi? Ha, bor, hozir ko'rsataman. Ko'rsating. Mana. Oho. Bu uyda haqiqatan ozoda saqlash kerak.
Bu masa çırp gitti o bu. Yok ya. Ha. Anerle ağız çırptı o zaman. Oy. Hürmetli talabalar, sizlerge yomon xabarım bor. Ming afsus ki ikinci para bo'lmasa-kan, uchinchi para esa o'z o'rnida 3-6 xonada bo'ladi. Oo. Ye. Lekin ertaga birinchi para meniki. Hozir bo'lsam, maktab davrimizni eslagan holda bitta-bitta chiqib ketamiz, xo'p? Ketdik. Bu yomon yangilikmi? Shunaqa yomon xabarlardan tez-tez eshitib turaylik, ha? Alloh, ketdik bu. Student mazoti g'anda. O'lgan odamlarni suyagini o'rganadigan fakultet qatta ekan endi. Hammala. Mana fakultetdan bir haftadan keyin ochilar ekan-da, mana shu o'tirib tursam bo'ladimi sizlar xonangizda? Qanaqa fakultet o'zi? Paleontropologiya. Palmax. O'lgan odamlar suyagini o'rganamiz ochib. Kirur degani bo'lsa kerak bu, rahmat kattakon, yaxshi odam ekan sizlar. Joningizga sog' bo'lsin. Guruhdagi bolalarni ko'rdingmi? Guruhda bolalar ham bor ekanmi? Chaqirdingizmi? Ha, siz chaqirdik. Qarang, qo'llaringiz baquvvatligini shundoq qo'lingizga qo'yib tursangiz, biz Aziz bilan TikTok ovalardik. Ha, TikTok ovalardik. Kechirasiz. Telefonga zaryadchingiz bormi? Yo'q deya. Mana qarang, siz o'zi arxeologiyaga qiziqib topshirganmisiz? O'zingizcha? Men blogerlikka qiziqaman. Lekin siz bilan Vaynosiy toshni ko'tarib ketamiz. Men unaqa deb o'ylamayman, chunki aktyorski unaqa yaxshi emas. Aktyorlarda ham ja unaqa yaxshi emas. Guruhimizdagi bolalar sal g'alatiroq ekan, ha? Voy ja unchalik emasdir. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Sharmanda bo'lishdan Xudoni o'zi asrasin. Sizlarga opali maslahatimda. İyi bolla bolla to'xtab turamiz. Temani yomoni bor. Hozir hamma bir-birini rasmiy tanishtirdi. Hech kim bir-birining ismini eslab qola olmadi ham, tanimadi ham. To'g'rimi? Ismingiz mening esimda qolmadi. Gambit. Xo'p, shu sababli bizning yo'lboshchimiz Bobur aka restoran gaplashib qo'yibdilar. Da. Qachon gaplashdim? Ura! Odamni sharmanda qildik-ku. Davay, o'tirish bo'lsa o'tirish. Bugun kechqurun 7 da vaqtingiz bormi? Voy. Kim borsa boraversin, men bormayman. Voy. G'alatiroq qiz ekan, men ham bormayman. To'g'ri. 7 sal vaqt emasmi? Soat 11 larga boraveraylik. Restoran bo'yotgan bo'lsa, to'g'rimi? To'g'ri. Qanaqa kullarga qop ketdiga? Bu qizlar boyiga qizdan ham g'alatiroq ekan-ku. Вообще. Siz borasizmi? Bilmadim. Menimcha bormaganingiz yaxshi. Birinchi kuni hech kimni tanimaysiz-ku. Mayli, boraman. Ha? Bo'ldi, unda restoranda ko'rishguncha. Oh, taqsir. Zo'r joy topsiz lekin, bor-ku. Albatta, taqsirim. Taqsirim? Menga qarang. Keling, bir-birimizni shunaqa taqsirim deb chaqiraylik. Bo'ldi, taqsir olam. Nima desiz shu? Faqat taqsir bo'lish qiyin. Taqsir bo'lish uchun yo'q, bir bo'lish kerak. Yo'q, ikki bo'lish kerak. Vay, siz dizlar ekan. Qalis? Bir xil vaqtga kelganimizni qarang. Yaxshimisiz? Tuzimisiz, ketdu. Yuring. Mayli. Mosh bir kunda to'yimiz bo'lar. Ha? Ha, yuravering deyman. Taqsir? Allani qarang, birinchi kundan parchaga bo'lganmi? Bitta bo'lamas. Mana biz ham parchaga bo'lganmiz-ku. Biz taqsirimiz. Taqsirimiz. Parchaga emasmiz.
vashiy zo'r joy ekan. Skromli, skromli. Qayda o'rganing yangi so'zni, bo'la. Lekin zo'r joy ekan. Sen kim o'xshamasding ku? To'g'ri, men hammaga paxta qo'yaman, lekin bu kayf qilmaydigan emas-u. Voy, kayf qilish senga kim qo'yibdi? Yich. Ha bola, kim nima yeydi? Hammasini bir boshidan. Qadrali, bir minutga. Labi aka. Mayin qara. Anundan bormi? Yo, otaram yo, qotaram. Yo, ali. Voy qa. İçkiliksiz başşey bunu yaptı ki. Taksar, anı grubumuzdaki ikide bola var ki. Bola var. Şöyle de kvartira vardı. Surak görüş gireyim. Da varyantli eken. Şeş. Bola, korniyle tuydu mozı. Da, tuydu rahmat. Yürüyle onda bir çakip geleli. Kattan biliz çakişimizi. Başarıyla etip durup diyor. Mayla. Kettik. Men endi to'chni ketmasam bo'lmaydi. Yaxshi qolinglar. Sizni o'zim olib qo'ysam degandim. Yo, rahmat, o'zim keturaman. Jentram bor. Nima siz jentralar mensimaysizmi? Yo. Mayli. Rahmat. Nimaga rahmat deyman? Bo'pti yuring. Taqsir. Qizlar chaqishni birinchi marta ko'rishim. Da, gapirmay. Taqsir. Boy gideyim. Ha, degan so'ray. Bola, bola. Ey bola. Ha bola, yaxshi o'tirdingiz? Hal hech qancha o'tirmadik-ku. Da, to'g'ri, to's. Yaxshi o'tirdi. Keyingi sonlarda ko'rishguncha. Bola, magazinga kiramiz, mayda juda olamiz. Go, go, go. Bola jinni, men hammas qaqa ketishini bilmasdan go, go, go deb ketib yuborar ekan. O, menga qara, ketdingmi? Go, go, ketdi. Kelinglar, valla. Kelinglar. Oh, oh, oh. So'lim go'shi. Akeli bu yaqiniga keldi-u. Ha, o'tirib, azgina gurun qilib, keyin ketamiz. Ha. Voy, jonim. Qani buni o'ynashi? Mana. Bu ham bor. Voy joningdan. Tarqat buni, tarqat. Bo'la, shu bodringni sho'ridan olmabsiz-da. A o'zi peshana sho'rki sirtib yeyveras. I, taqsir? Qaq ketdingiz? Men ichmayman. Qaq qiz bizga ham ichmaydiganlar kerak, ha? Kolaga aralashtirib qo'yib beraman, quy. Bo'ldi, bo'ldi. Ye? Niyat qilamiz-ku. Niyat. Da, qani, davay. Ol. Olinglar. Hammamiz o'qishni zo'r bitirib olib, shunaqa fayzli o'tirishlarimiz nasib qilsin. To'xtanglar. Bu bilan niyat mantiqqa to'g'ri kelmayapti-yu. Voy. San uchun ham ichamiz. Demak, bu yerda ichmayman deyish mumkin emas ekan. Aka, aka o'rgilsin. Men pomidordan ye. Oldi bolalar, ha. Hech qachon yomon yo'lga kirmaylik, bo'la. Jafar, nima mutib qo'l? Bilmasam, aka. Siyib qo'ygan bo'lsang, ayt, uyalma. Yo'q. Aniqmi? Ha? Ya, siyib qo'ygan bu aniq. Na, taqsir. Vatan uchun uyga ketmaysizmi? Endi to'shni ketolmayman, bor-u. Aka, o'u. Ta'sir qilmayapti-yu. Men mamuni ham hech ta'sir qiladi hozir. Unaqa yomon niyat qilmasang, hech hozir hammasi yaxshi. Bola. Bola bu o'ldi, ana. Voy, ana o'lib qoldi.
Siz yordam bering. Hozir bunga yordam berishim uchun suyugini o'rganib, birinchi amaliyotim bo'lsa bu, birinchi kirish kerak bu. 3-4 yil kutinglar, bolalar yordam beraman. Aniq. Kozum açtım barış kere o kış ki ondan keyni seviş ki yudum yüzüm muzdek suvda çünkü sıf suvi yopul törleş ki lekin oli maksadım niyat kılgen diplomum kebe sebebi hazır nalıştı çünkü bu hamasa otkinci hayatta bu dünya sınavda her doyum istasakla hiç am unutma bu dünyada hamamız student